Так, qizlar, keyingi mahsulotimiz kofelar haqida sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Voy, teskari ushlayapman. Qaranglar, kofelarimiz, mana bu ozdiruvchi kofeyimiz, bu energiya beruvchi kofeyimiz. Qaranglar, agar sizlar mana shu kofeyimizdan ichib ko'rsanglar, shunaqa darajada o'zinglarni yengil his qilasizlar va shlaklarni tozalab beradi. Agar sizlar mana shu kofeni aloy bilan birgalikda ichsanglar, shlak tozalab beradi и ozdirishinglarga yordam beradi. A bu kofeyimiz, qaranglar, kofeni adashtirishyaptida, bu kofe energiya bermaydi, но lekin ozdirishga yordam beradi. A bu kofeyimiz energiya beradi, sizlarni ishdagi stressinglarni oldini oladi. Shunaqa darajada effekti zo'r, qizlar, bomba, ishoninglar. Bu kofeyimizdan kam qolgan, bemalol zakaz bersanglar bo'ladi, bundan ham chiqarib olamiz, доставка larimiz bor. Ozmoqchi bo'lgan ayollarimiz mana bu choy bilan и mana bunaqa kollagenimizni ichib ozsanglar bo'ladi. Bu osiltirmay ozishga yordam beradi. Bu 3-4 kilogacha ozishga yordam beradi. Agar xohlasanglar, qaranglar, mana shu ikkalovini man sizlarga maslahat beraman. Yoki mana buni, yoki mana buni, bu ko'k choy. Bu давление pastlarga mumkin emas. Bu ko'k choy, chunki jasmin choy hisoblanadi. A mana bu qora choy, atirgulli choyi, bemalol buni давления si bor insonlar ham ichaversa bo'ladi. Umuman zarari yo'q. Bizani mahsulotlarimizni но tarafi yo'q, hammasi eko. Keyingi mahsulotimiz kollagen. Bu shunaqa darajada zo'r, ishoninglar. Man mana shu kollagendan ichib yosharganman. И misol uchun ayollarimiz namoz o'qiydi-ku, namoz o'qiyotganimizda oyoqlarimiz qirs-qirs qiladi. O'shalarni ham даже tuzatib beradi. Misol uchun ichinglardan yoshartirib beradi. Buni ichida 10 ta bo'ladi, baliq yog'idan tayyorlangan. Ishoninglar, effekti sezilarli darajada zo'r, qizlar. Bemalol bundan ham zakaz bersanglar bo'ladi.